Selam aziz dostlar, sizler bilen son bu oy akala bugün video rolingimiz sizler bilen birgalikda Minecraft oyunu mazak oyunumuz akala. Karıcı, ben şu joyda kaldı hazır, nimani qilamiz? Nima qilamiz? Yetim, hazır oltinimiz bilen, nimamizni? Yani nimamiz emas? Adashib qoldim, ne akala? Hech bo'lib turadi, dedi. Oltin bilan jelezamizni. Jeleza bu temir akala. Temirni qaynatib turamiz. Bu nima ekan? Voy, Hasan bo'y, yomon bo'y. Kartishka pishirayotgan ekan akala. Kartishka kelinglar. Yesa bo'lar ekan. Ye, buzib ketib, buzib tashadim. Buzib yuborganimni qarang. Va, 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 va. Nima? Spat можно только ночью. А, кеч бу мен нима бўлди? Бало бўлдим. А. Мана акала итимиз тирик. Бу Ҳасан бой ити акала. Кеч бўлмас Ҳасан бой ити тирик қолди. Чиқса энди энди бизда айб йўқ акала, энди зомбилар ўлдириб ташади. Энди манда ҳам айб бор энди. Азгина бор. Азгина. Ундан 1% акала. Короче, акала вообще озирроқ олтин акала, олтин билан. Bu iş kısa bulurdu. Hasan boyu sotamız akıllı. Sotamız ya. Sottaşımız var şey Hasan boyu. Oltan o kumurda çot gibi şartı akıllı. Şu an kumurda ıhtıramız karıcı boş kattan ki inemiz akıllı. Boş kattan, boş boşudan. Hasan boyu nasıl hiç ne mi yok eken belayam yok diye bu bulurdu. Yamanam kırmızı. Yamanam kattı bulurdu. Hop, jülezalarımız buluyken. Yani 22'de açacak hala 22'de jülezem bulalım ha. Ey hiç kim demez bende bu fakat bize yaraşı burada hala. Kogalık vahşi bu mid. Hop yandı bundan olamaz bundan olamaz. Tahta kiri hala tahta vahşi kiri. Yani indi craft gördüm. Craft kalamız hemen arsan. Vahşi akalı yamanan küçük eti varmış. Orada vujuvane dehşet kitaptı. Qarish nima qilish kerakligini bilmayman, lekin kitobdi, yaxshi kitobdi. Xo'p, endi akala, endi bizga kaska yasasak bo'lar ekan. Yo, oltinni qo'yib turaveringlar akala, oltin endi uy boyligi bo'lib turaversin. Uyimiz yashnab turadi. Yo, boshqa uy quramiz akala, hali beri oho, bo'lib ketadi. Hali beri boshqa uylarni qurib, vashshi kuchayib ketamiz, vashshi zombilar akada yuradigan bo'ladi, qarab turinglar, akala vashshi ko'rsatamiz dedi-ku. Karachi, mana bu yoqdan qilich yasaymiz, bundan yasaymiz, bundan yasaymiz, chunki o'tgan safargi ko'rgan bo'lsangiz, hamma yoqni oshqovog'ini chiqarib tashladi akala. Oshqovoq kallalar bizani dabdalamizdan chiqarib tashladi. Shunaqa akala, shunaqa qilib yuramiz. O'zingizlar ham tinch bo'lsanglar, yaxshi. Karoche, bizga hozir oyoq kiyim kerak va zashita kerak. Shu beton bo'lamiz, karoche. Point titadigan bo'lamiz akala. Xo'p, bratlar. Yomg'ir yog'yapti akala, mana buni qaranglar. Yomg'ir vashshi. Men izvoratdim, men yomg'irni yoqtirmayman akala. Minecraft. Bitten tamamı manşı. Manşı yok mu itağlas. Uxlam etdi ekan. Uxlam edi lekin kechib qoldi. Yomg'ir endi yomg'ir yaxshi endi baribir endi Minecraft o'zida yoqmaydi. Ana usib ketganda maza yo yomg'ir akala. Va dir tushdi. Mayli hech akala chiqdi. Ketdi bir axtarib ko'ringlar uchun nima turlar. Lekin kirkasiz hech nimasi tushmaymiz akala. Bizdan ahmoq odam yo'q. Nima desa kirkasiz tushamiz yer to'laga qaranglar. Lava akala lava. Lava olamiz ham akala. Lava olamiz ham. Qarab turing lava olamiz. Chiqish kerak, chiqish kerak. O mayli der muludus mujik deb bo'la. Man personajim akala gap yo'q deb bo'la. Tirs-tirs irg'ib-irg'ib chiqib ketaveradi. Sakrab-sakrab. Xo'p, akala, endi aktivni ko'taramiz. Endi mana chotki videolarni qo'yish davom etaman. Endi internetda abdala chiqmasa bo'ldi. Endi Minecraft endi bez internet, endi akala aytibman endi. Sen chiqarishaman internet akala o'shanga. Shu muammo xolos akala, mana endi
Şu muamma bor uşanga çıkara olmadım akalar. Bir kun video min bor uzur sorayım. Bir kun video çıkardım de keyin bitti çıkardım. Xolos. Hop endi uxlaymiz. Creeper akalar bizani uyimizdan buzib tashabdi. Biz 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 tashabdi. Biz bir marta kirdik endi Hasanboy bilan o'ynaymiz dedi. Kirdik, keyin Hasanboy qarasa tirs tirs titilib ketgan yoki Hasanboy o'zi qilgan. Точно bilaman de. Nimadir bo'lgan de. O'zidan o'zi unaqa bo'lmaydi, to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Xo'p. Endi akalar, endi kirka yasiymiz va suramiz bu yerda mana shu. Surib tashlaymiz akalar, surib tashlaymiz, lyubon titib yorib tashlaymiz akalar. Kirka ber bu yoqqa. Keyin topor olamiz. Keyin nima yasasa bo'lar ekan? Paqir, paqir akalar, vedro ikkita yasab qo'ydik. Endi akalar, endi lava olamiz. Lava akalar. Mazami? Mazami? Va, nimalarga tur kirib ketadi shu. Kirib ketavermi? Abuchini, abuchini nima qilmoq tufku buni? Abuchini, xo'p ketdi. Endi zombilar qizib turgan paytda zombilar vashi o'lib ketadi. Suramiz bu yerdan surib turib, anu yoqqa boramiz akalar, lavani olamiz. Qaranglar, suv sir, suvni olsak bo'ladi. Mana oldik mana. Ketdi. Xo'p, qani qani suvli? Qani. Mana akalar, suv, suvni tashlaymizmi? Bu yoq, bu yoqqa tashlaylar, tashlaylar. Tashladi, shu. Suvni qo'ydim. Qana qilib ketar ekan. Voy, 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 mana buni qaranglar akalar. Suzib ketyapmiz. Akalar vashi tavajjuhga qilib dahshat narsa qura olaman. Maza degan. Davay davay tush tush pastga tush. Pastga tush dedi-ku. Xo'p, endi uydan uzoqlashmaymiz akalar. Men vashi tushunmayman Minecraftda nimasini. Voy pastga shashara qilib tashladik akalar. Mazami? Ketdi, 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 ketdi. Lava olamiz akalar. Lavani olib tashlaymiz vashi. Lavani bo'lamiz akalar. Lavani inson bo'lamiz. Ya tush olmamini turishaymiz-a. Va brachka ol. Qoch, qoch, qoch. Qoch akalar, qoch. Suvga yot, suvga, suv qani suv. Suv, suv yonlanma, yonama, yonama, yonama. Vse, vse, vse. Все, келе, все, все, все. Да, поздно, келе, да, уже. Уже поздно, или как? Уже на келе, не могу я ома, да, бу. Тут же, не могу ома, да, чума, нам. Оле, бешеринге, кой урма, маши. Ба, ома, да, ма? Сао, ома, да, има, или как? Мам, я дала, ну, вау, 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 а келе. Vaj kayf bu. Pso lavalani lavalani uxlatamiz aka, lavani uxlatdi aka vaşe. Aka aka lavani uxlatib ketdi. E qayt qayt orqaga qayt bu bola. Osha dabdala chiqib ketadi bu masa. Ya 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 qayt ketyapsan o brachka. Ya nima tushib ketaverasan? Chiq chiq bu yoqqa. Ba'zi vaqtlar tushigin chiqarib tashlagan keladi. Hop, mana bu yerdan chiqamiz. Voy, akalar, suvni qaranglar, grafikani qaranglar. Achay. Maza. Maza, merik, maza, sizlarga maza. Hop, boshidan olib tashlayman mana shu suvni. Mana shu yuvib qoladi, qarab turinglar, qarab turinglar. Vse, mana shu yerda suv oqmaydi, vash. Men bilaman, suv desam oqadi, kuf desam oqmaydi, qarab turinglar. Ya, unaqa emas. Kuf desam oqadi, dedik. Nimadir da qarach shunaqa. Va tushkitma tushkitma. Hop, hop, bu yoqqa chiqam, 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 chiq, chiq, chiq. Bratishka, mana bu yerda qolsam, vse. O'qmaydi, vashi o'qmaydi, qarab turinglar. Digish. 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 Vau, mana qaranglar. Suvni ichini qaranglar. Yo'q bo'ldi, yo'q bo'ldi. Suvni yo'q qilib tashlanib vashi. Ko'rdinglarmi akalar? Kuf desam oqadi, kuf, suf desam oqmaydi. Ko'rdinglarmi? Malades de menga. Ko'p suv qilsak bo'ladi. Xo'p, akalar, endi lavani topdik. Lavani nima qilamiz? Hali bilmayman, lekin sop qo'yamiz. Buroyga sop qo'yamiz endi. Kerak bo'ladi akalar, kerak bo'ladi. Точно bilaman.
Ma bilmezsem kim mi mano akela bilesle özile. Hop lavan solam bunu ham solam. Qara la akela lavanı paqırga solib nimaga sandoga sop qo'yamiz. Qale mazami? Yonib ketmaydi va deysizlar deysizlar ham bo'lar. Ya yonmaydi akela yonmaydi. Bana ikin tekinlerimizden pişu yaptı akıyla bana karıyla. Hasan bu dehkonçilik bu bitken dehkonçiliğin yani boşla bir borgen. Hop akıyla indi tapar. Hiç ne makamıyız bu sefer bakı. Hiç ne makamıyız. Karışı akıyla bu kıskaça yara video buladı indi. Bundan kege Minecraft adın bloku çoğuranız akıyla. Bundan kege video Minecraft hakkıdaki videoyimiz. Şu cöyde tügeydi. Mana ko'rdinglar o'zingizlar chotki grafika chotki lavani uxlatib ketdi. Malades bizga gap yo akalar. Xo'p akalar. Video yoqqansa albatta like bosib, kommentariy yozib va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Narxsaboy bizga akalar goodbye.